Assalomu alaykum hammaga, hurmatli treyderlar. Xo'p, sizlarga bugun nima haqida aytmoqchiman? Xo'p, bu bugun bir розыгрыш qilmoqchi bo'lyapmiz. Xo'p, kommentariy orqali g'olibni tanlab olamiz. 5 ta g'olib bo'ladi, ya'ni 5 kishiga 10 dollardan beriladi. Xo'p, 50 dollar o'ynaladi. Xo'p, siz ham yutuqqa ega bo'lishingiz mumkin. Xo'p, nima qilamiz, do'stlar? Birinchi o'rinda biz YouTube kanalimiz va Telegram kanalimizga подписка bo'lishlaringiz kerak. YouTube описания sida bor Telegram kanalimiz. Xo'p, qo'yib qo'yaman. Video tagiga ham qo'yib qo'yishga harakat qilib ko'raman. Xo'p, Tr_operator Telegram kanalimiz. Mana bu tagida mani личка m, admin Nikita XZ. Xo'p, розыгрыш haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz, do'stlar. Розыгрыш 50 dollar o'ynaladi. 5 ta g'olib bo'ladi, 10 dollardan beriladi. To'liq tushuntirib beraman. Ishtirokchilar, ya'ni ishtirok etish shartlari: YouTube videoga layk bosish, video ostida "yutuq" deb izoh, kommentariy qoldirish. Ya'ni bitta inson xohlagancha kommentariy yozishi mumkin. Misol uchun, 100 ta kommentariy yozishi mumkin xohlasa bitta inson. Keyin imkoniyat, ya'ni o'sha insonni imkoniyati ko'payadi. Misol uchun, bir inson 100 ta kommentariy yozib, bir inson bitta kommentariy yozib qo'ysa, o'sha 100 ta kommentariy yozgan inson yutish imkoniyati ko'payadi. Xo'p, g'oliblar YouTube video kommentariy, ya'ni YouTubedagi video, mana shu videoni qo'yib qo'yamiz. Xo'p, mana shu videoga layk bosib, kommentariy yozish kerak. Xo'p, kommentariy yozgan ishtirokchilar orasida tasodifiy tarzda tanlab olinadi. Buni tushundilaringiz shekilli, kommentariy qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'p siz yutish imkoniyatingiz bo'ladi. Qancha ko'p kommentariy, mana aka, shuncha ko'p yutish imkoniyati. Ho'p, VIP kanalga yo'q ishtirokchilar, ya'ni siz VIP kanalda bo'lsangiz, siz shunchaki layk va kommentariy yozib qo'ying va yutuq sizga chiqsa, shunchaki IDingizni manga yuborasiz. Man sizni hisobingizni, ya'ni 10 dollarga tekshirib ko'rib, 10 dollarga to'ldirib beraman. Agar siz VIP kanalda yo'q bo'lsangiz, yangi ishtirokchi, hozir, misol uchun, YouTubeda mana shu videoni yangi ko'rib turgan bo'lsangiz, shunchaki siz yutuqga ega bo'ldingiz, сразу kirasiz mana shuni. Ho'p, Telegram kanalga qo'yib qo'ygan bo'laman. Telegram kanalimizga kirgandan keyin mana bu yerda quyidagi havola orqali yangi, ya'ni akkaunt ochish deb yozilib turibdi, o'sha joyga bosamiz va kiramiz, yangi akkaunt ochasiz. Agar sizda eski akkaunt bo'lsa, eski akkauntni o'chirish videosi ham bor. Siz hozircha yangi akkaunt ochib, keyin mandan so'rasangiz, eski akkaunt o'chirish videosini tashlab bering desangiz, tashlab beraman. Ho'p, akkauntni ID raqamini menga yuborasiz, men tekshirib ko'raman, keyin hisobingizni to'ldiring deyman. Ya'ni hisobingizni istalgan summaga to'ldirasiz, misol uchun, 10 dollar, 5 dollar yoki 100 dollar, istagan summaga, ya'ni savdo qiladigan summangizga to'ldirasiz va men sizni tekshirib bo'laman, ya'ni IDni tekshirib ko'raman, hisobingiz to'ldirilgan, как положено, bizning referaldan o'tgan bo'lsangiz. Ho'p, men sizga 10 dollar tashlab beraman o'sha hisobingizga. Ho'p, faqat siz 10 dollarga ega bo'lmaysiz, siz VIP kanalga kirish imkoniyati bo'ladi va signal botimizni ham olish imkoniyati bo'ladi. G'olib bo'lsangiz bo'ldi. Ho'p, har bir g'olib 10 dollar bonus oladi. Bundan tashqari, VIP kanal va signal bot kanaliga kirish imkoniyati beriladi. Ho'p, buni tushundilaringiz. Aksiya cheklangan bo'ladi. 10 число kuni, ya'ni 10 iyun kuni aksiya, ya'ni buni розыгрыш da o'ynaymiz, aniqlab olamiz kommentariy orqali 10 iyun kuni. Ho'p, sizlardan faqat so'raladigan narsa YouTube kanalga подписка bosish, mana shu videoga layk bilan kommentariy yozish, Telegram kanalimizga подписка bosish. Boshqa hech narsa so'ralmaydi. Bo'ldi, gazini bosamiz, do'stlar. Xudo xohlasa, bundan ham tashqari, ya'ni hozir 50 dollarga розыгрыш qilayotgan bo'lsak, xudo xohlasa, kanalimiz rivojlanib borsa, yana ko'proq qilib boshlaymiz, ya'ni 100 dollar, 200 dollar ko'tarib ketaveramiz розыгрыш miqdorini, yutuq miqdorini. Ho'p, do'stlar, gazini bosamiz, do'stlar, qaytish yo'q. Давайте.